Amerikaga 10 yillik ishchi viza berilyapti. 7 million paloncha mingta ish o'rni ochildi. Taksistlik, qurilish, ko't qashlash, tirnoq olish, burun kavlash sohalarida deb atay bekordan samolyotlar olmadi mana O'zbekiston deb, shu samolyot olganda ham o'zini mana shu gapiga, мошенник lik sxemasiga hali odamlarni ishonchi ko'proq kirish uchun ashuni ham gapirib o'tyapti. Ya eng qizig'i, meni faceimdan foydalanibdi, yana haligi videosini просмотр lari ko'proq yig'sin deganmi, meni roziligimni olmasdan. Mayli, olsa olsin, videoyimni qo'ysin, lekin unaqa кидала sxemalarga meni aralashtirmasin. Babuinlar, sizlarga rahmat. Ya'ni kimlar meni личка mga tashladinglar, "Aka, shu gap rostmi?" deb o'ylandinglar. Haligi 40 mingtacha sodda odam kommentariyga "xuy" so'zini qoldiring desa, hamma "xuy, xuy, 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 xuy" deb kommentariy yozib yotibdi, ishonishyapti. Ertaga shularga yana bir ikkita video qilsa, ular mana уже sekin sekin подогрев qilib turib boshlandi. "Давай, 1000 dollardan berasizlar" desa, odamlar ketadi 1000 dollar bilan, "Mana sizga pul" deb. Ertaga kiydirib kelsa, keyin bunga qo'lini tiqib yurishadi, "Qani meni pulim?" deb. Akalar, hech narsa o'zgargani yo'q. Hozir shunaqa gap so'zlar bor, ya'ni O'zbekistondan Amerikaga kelish uchun turistik hamda biznes vizasini bir yilga berardi. Judayam qiyin beradi. Hozir ham judayam qiyin beradi. Xuddi shu vizani endi 10 yilga berib ko'rish imkoniyatini ko'rib chiqyapti, рассматривать qilyapti, xolos. Bu hech narsa o'zgarmaydi, faqat 10 yilga beriladi, xolos. Qanaqadir деловой ish bilan keladigan bo'lsanglar, biznes sohasi bo'yicha yoki turist bo'lib keladigan bo'lsanglar, juda qiyin beriladi, oson beriladigan narsa emas. Millionta dokument, pulinglar дохуя bo'lishi kerak. Ishonmanglar unaqa мусор tashkilotlarga, meni faceimdan ham foydalanib turib, sizlarni mana shunaqa aldab pulinglarni olaman deydigan кидала larga. Bu babuinni gapini eshitsanglar, ancha pulinglar hamda nervinglarni эконом qilasizlar, akalar.